Xato. Mana bugun 31-dekabr 2018-yilning oxirgi yili, 2019-yilning bosh yili. Til yo'qolaqa. Ketta qolang, ketta qolang. Ketta qolang yil boshi. Oh,
Alo. Ha dostlar, hozir mana sahildamiz. Ota bilan. Shanba, yakshanba kunlari odam juda ko'p bo'ladi sahilda. Hamma chiqib o'tiradi. Otamizni yengiz. O'zbekiston oilalariga salom. Ota bilan biz birlashdingiz, mana maxsus kelamiz. Xo'sh shunaqa. Choy ichyapmiz hozir mana issiqda. Neredemisiz? Yo, bu ishda. Xullas mana qorayib ketganmiz. Quyoshni yorug'i bilan. Falan filan. It's love, it's love.